Ozodlikka murojaat qilgan Toshkent shahar Yunusobod tumanida faoliyat ko'rsatuvchi xususiy dorixonalardan biri vakili o'z aptekasiga tuman soliq departamenti xodimlari avgust oyida 25 million naqd so'm topshirish talabini qo'yganini aytadi. Aks holda soliqchilar tekshiruv paytida muammo chiqadi deb tahdid qilmoqda. 25 millionni bo'lsa, kuniga 800 mingdan ko'proq so'm topshirish kerak bo'lib chiqadi. Buning umuman iloji yo'q. Birinchidan, odamlar bizda faqat plastikka savdo qiladi. Naqd pulga savdo deyarli yo'q. Odamlarning qo'lida yo'q-ku pul o'zi. Keyin inkassatsiya soat 16:00 da keladi. Bungacha 800 ming naqd pulni qayerdan olamiz? Deb yozdi Ozodlikka Toshkentlik xususiy tadbirkor. Tadbirkor tomonidan o'rtaga qo'yilgan bu savolni Ozodlik muxbiri Toshkent shahar soliq departamenti rasmiysiga berdi. Soliq idorasi vakilining ta'kidicha, soliq xodimlari shunchaki Toshkent shahar hokimi yaqinda qabul qilgan qarorni ijro etishga harakat qilmoqda xolos. Yaqinda Toshkent shahar hokimi Rahmonbek Usmonov mustaqillikka tayyorgarlik doirasida yangi qaror chiqardi. Unga ko'ra, bank xodimlari soliq departamenti vakillariga avgust oyida xususiy tadbirkorlar topshirayotgan naqd pul tushumini o'tgan oyga nisbatan 20% ko'paytirish vazifasi yuklandi. Biz tadbirkorlarga ana shu qarorni yetkazyapmiz va ulardan qaror ijrosini talab qilyapmiz xolos. Bu mustaqillik bayrami bilan bog'liq. Bayram oldi shaharda naqd pul tushumini ko'paytirish, pensionerlarga bayram oldi pensiyasini berish uchun deyildi. Dedi Toshkent shahar soliq departamenti vakili Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda. Toshkent shahar hokimining Ozodlik bog'langan mutasaddisi soliqchilar gapini qisman tasdiqladi. To'g'ri, o'tgan oy shahar hokimi yig'ilish qilib, mustaqillikka pensiya va oyliklarning naqd qismini o'z vaqtida berish uchun tadbirkorlardan naqd pul tushumini ko'paytirishni iltimos qilishni so'radi. Bu haqda hech qanaqa yozma qaror yo'q. Majlisda bank va soliq xodimlaridan shu narsa og'zaki so'raldi. Hokim ularga tadbirkorga tahdid qil, qo'rqitgin degani yo'q, iltimos qilinglar dedi. Bu yil mustaqillikning 25 yilligini nishonlaymiz. Katta bayram. Shunga pensioner, o'qituvchi va doktorlarga sovg'a bo'lsin. Shular bayram oldi qo'liga naqd pul olsin dedi hokimimiz. Agar biror rayonda soliqchimi yoki boshqasi hokimning gapini ro'kach qilib tahdid qilayotgan bo'lsa, bizga aniq manzili, ismi sharifi bilan murojaat qilishsin. Pensionerni xursand qilamiz deb tadbirkorni xafa qilish niyatimiz yo'q. Dedi Toshkent shahar hokimligi mutasaddisi. Ayni paytda bu suhbatdosh O'zbekiston viloyatlarida pensiya va oyliklarning naqd qismini to'lash muammosi kuchaygani sari poytaxtdagi xususiy tadbirkorlarga bosim oshib borayotganini e'tirof etdi. Viloyatlarda pensiya va oyliklarni vaqtida berishning iloji bo'lmayapti. Banklar keraklicha naqd pul yig'a olmayapti. Buning og'irligi Toshkentga tushyapti. Naqd pul Toshkentda ko'proq aylangani uchun bizdan so'raladigan naqd pul miqdori ham oshyapti. Shahar hokimi vaziyatni yengillatish uchun ikki yo'nalishda ishlayapti. Bir tomondan naqd pul asosan tadbirkorlarga kelib tushayotgani uchun ulardan naqd pul topshirishni ko'paytirishni so'rayapti. Ikkinchi tomondan poytaxtdagi pensioner va nafaqaxo'rlarni to'lig'icha plastik kartaga o'tkazishga harakat qilyapmiz, dedi Toshkent shahar hokimligining Ozodlik suhbatlashgan rasmiysi. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha Toshkent shahar hokimi belgilagan ikkinchi yo'nalishdagi harakatlar ham mustaqillik arafasida kuchaygan. Poytaxtdagi har bir bank xodimiga 20 nafar pensionerni o'z pensiyasini to'lig'icha plastik kartaga o'tkazishga rozi qilish vazifasi yuklangan. Tadbirkorlarni mustaqillik bayrami oldidan naqd pul topshirishni ko'paytirishga majburlash Ozodlikka kelayotgan xabarlarga ko'ra faqat poytaxt Toshkentda emas, viloyatlarda ham kuzatilmoqda. Xususan 28 iyul kuni Surxondaryo viloyati Sherobod tumani hokimligida o'tkazilgan yig'ilishda bevosita qatnashgan tadbirkorlardan biri naqd pul topshirish rejasiga bag'ishlangan. Bu majlisda tuman hokimi bu rejani bajarmagan tadbirkorning ketiga qalampir tiqish va yo'q qilib yuborish bilan tahdid qilganini bildirgan edi.